Alaykum, aziz yurtdoshlar, qadrli gruppadoshlar, ijtimoiy tarmoq, barcha YouTube, Telegram, Instagram, hammalaringizga assalomu alaykum deymiz. Mana bugun yangamizni tavallud ayyomlari. Xudo xohlasa, chin qalbimdan tabriklayman. Ilohim, tog'am bilan baxtimizga doimo sog' bo'ling, omon bo'ling. Nimaki niyatlaringiz bo'lsa, tilaklaringiz bo'lsa, barchasi ijobat bo'lsin. Mana shu butun dunyodagi onajonlarimiz uchun, mana shu davramizda o'tirgan opa singillarimiz, onajonlarimiz uchun bir ajoyib she'rimiz bor edi. Shu bilan sizni tabriklab, tabrigimizni qabul qilasiz Shohona choyxonasini. Bog'i Eram onamning guliga yetolmaydi, sochlarimni silagan qo'liga yetolmaydi. Agar dunyo boyliklarin boshimdan sochlardan, otamni topgan 3-4 puliga yetolmaydi. Agar dunyo shoirlari nomimga she'r yozsa ham, onamni bir og'iz "Keldingmi, bolam?" degan tiliga yetolmaydi. Siz baxtim yo'liga nur sochgan onamsiz. Men uchun tunlari uyqusi qochgan onamsiz. Siz asli bosiq, sokin ayolsiz, lekin farzandlarim desa tog'dan ham oshgan ayolsiz. Bu dunyoda hech narsadan qo'rqmagan ayolsiz. Bu dunyoda onajonlarimiz bir narsadan qo'rqqan ayol. Farzandlarining baxtsizligidan qo'rqqan ayolsiz. Biroq biz baxtlimiz, baxtiyor inson, chunki bizni baxtli qilib turgan onamizsiz. Albatta, onajonlarimiz. Hamisha dunyo tinguncha turing, mana sovg'alarni qabul qiling. Telefonlar bilan onam qolgan. Ko'plar omadimga sig'mas. Bitta o'ching.